assalomu alaykum hurmatli kitobxonlar biz zomin axborot kutubxona markazi xodimlari bugun sizlarga chingiz aytmatovning jamila kitobi haqida ma'lumot bermoqchimiz chingiz aytmatov bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yil o'n ikkinchi dekabrda qirg'izistonning talas vodiysidagi shakar ovulida tug'ilgan adib nomini ilk bor xalqaro miqyosda mashhur qilgan bir ming to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yilda yozilib jahon xalqlarining qirqdan ortiq tillariga tarjima qilingan asar jamila qissasi bo'ldi jamila qissasi qoraqalpog'iston davlat akademik musiqali teatrida sahnalashtirilgan jamila katta oilaga turmush tushgan yangi kelinchak ammo visol uzoq davom etmaydi urush yosh oilaga nafaqat hijron va ayriliq balki parokandalik olib keladi turmush o'rtog'ini frontga jo'natgan kelin erkaklar mehnatini zimmasiga olib dalaga chiqadi go'zalligiyu chaqqonligi sabab qaynonasi uni begona ko'zlardan asrash uchun yoniga qo'riqchi qo'yadi frontdan nogiron bo'lib qaytgan odamovi doniyor nimasi bilan jamilaning sevgisini qozondi qaynisi sevimli yangasini akasi tirikligidayoq begona bilan ketishiga nega yo'l qo'ydi yo'qsil doniyor bilan ketib afsus bilan qaytishini kutgan ovul jamila qismatida nimalarga guvoh bo'ldi asar yakunida esa kutilmagan nihoya yuz ochadi sizlarga ham